Assalamu alaikum az dostlar, kanalımızda hoş geliyorsunuz. Sizler benim Muhammed Ali. Değerli 2 aylık tanıfıstan sonra malumatlar bazası öz faaliyetini kayta tikledi ve sizlerini yana bir bor kurup durganımdan kursam ben. Demek hazır dasturumuzda oddigina çöp orkali, darak çöp orkali kanday kılı milyon pul işlegen bir yigit hakkında sözler beramız ve kursatı beramız. Bu video köpla bin sollarga motivatsiya bağışlasa acayip yemez. Video makul kelsa albatta like basın ve kanalımızda obuna buluşunu unutmayın. Hani boşladık. Bir yigit o'simliklardan ichimliklar uchun naychilar yasab boyib ketdi. Buni qanday qildi ekan? Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Plastik idishlarni atrof muhitga keltirayotgan zararini 21-asrning eng katta muammolaridan biri desak bo'laveradi. Ma'lumotlarga ko'ra, har yili okeanlarga 12 million tonnaga yaqin plastik oqizib yuboriladi. Bu esa suv osti olami uchun o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatmay qo'ymaydi albatta. Hozirda plastik buyumlardan kamroq ishlatish ustida ko'plab ishlar olib borilmoqda. Bu borada Vietnam yevropaliklardan ham oldinroq o'tib ketdi. Vietnam plastik chiqindilarini chiqarish borasida dunyoda 4-o'rinni egallagandan keyin bu borada jiddiy o'ylash kerak degan xulosaga keldilar. Bir yosh tadbirkor ichimlik ichadigan naychalar o'rniga naysimon o'simliklardan foydalanishni taklif qildi. Bunday somoncha shaklidagi o'simliklar Vietnamning Vekong daryosi sohillarida o'sadi. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg ga semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ga ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Bu naychalarni qadoqlash uchun ham plastikdan foydalanish o'rniga banan yaproqlardan foydalanishga qaror qildilar. Restoranlarda naychalardan faqatgina bir marta foydalaniladi. Uyda esa ko'p marta ishlatsa bo'laveradi. Bunday o'simlikdan tayyorlangan naychalar muzlatkichda 2 haftagacha saqlanishi mumkin. Kompaniya saytida esa bu naychalarni yanada uzoqroq saqlash uchun uni tuz bilan birga qaynatib, quritib, salqin joyda saqlash kerakligi haqida yozilgan. Hozirda bunday somonchalar faqatgina Vietnam bozorlarida sotilmoqda. Lekin yosh tadbirkor bu naychalarni dunyo bozoriga olib chiqishni ham rejalashtirmoqda. Yosh yigit: "Men qog'oz naychalar ham tabiatga kamroq zarar yetkazishini bilaman. Lekin bu naychalar foydalanish uchun juda ham noqulay. Shuning uchun men ichimlik ichish uchun o'simlik naychalardan foydalanishni o'ylab topdim", deydi. Mahsulotni banan yaproqlar bilan qadoqlash Vietnam uchun yangilik emas. Ko'plab supermarketlarda ham mahsulot qadoqlashda banan yaproqlardan foydalaniladi. Xaridorlar esa banan yaproqlari bilan o'ralgan narsalarni xarid qilishni xush ko'rishlarini ta'kidlashmoqda. Ular bu orqali tabiatni saqlashda oz bo'lsa ham o'z hissalarini qo'shayotganliklaridan minnatdorlar. Lotte Mart supermarketi nafaqat sabzavotlarni, balki go'shtni ham yaproqlarga o'rab sotishni boshlab yuborgan. Big C supermarketi esa makka jihori kukunidan tayyorlangan xaltalarni xaridorlarga taklif qilmoqda. Ha, vietnamliklar xaridorlarga hech qachon yomon bo'lishini xohlashmaydi. Mahalliy tadbirkorlar ham o'z foydasidan ko'ra tabiat foydasi haqida ko'proq qayg'urishlari tahsinga sazovor albatta. Sizchi do'stlar, tabiatni asrash uchun qayg'urayotgan tadbirkor haqida qanday fikrdasiz? Bu haqda albatta kommentariyada yozib qoldiring. Sofsavdo taqdim etadi. Minoxidil eng zo'r mahsulot. Soqolla bo'ladi, bo'ladi barada. Biz bilan nosadi tezda. Ham ham yon bob, ham hamma bob. Minoxidil dur, siz bob.
agarda sizda kechimeda bo'lsa, bizda davosi bor. Tanangizdagi oqdog'lar va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch va soqolingizni chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorningizni yo'qotib press chiqarmoqchi yoki bir oyda 10 kg ozmoqchi bo'lsangiz, agarda sizda urologik muammolar bo'lsa, unda Sof Savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz garantiyaga ega.